Pillara duodenal stenoz. Uning sababi ko'pincha 12 barmoqli ichak yoki pilorik bo'limi yoki pilorik kanalidagi yarada periulceroz infiltrat, shish, spazm va chandiqlanish bo'lishidir. Yarali anamnez odatda davomliligi, biroq yoshi ulg'aygan va keksa odamlarda kasallik paydo bo'lgan vaqtdan boshlab 1-3 oy ichida stenoz rivojlangan hollar ma'lum. Evakuatsiyaning buzilish darajasiga ko'ra stenozning 3 asosiy bosqichi farq qilinadi. Kompensatsiyalangan stenoz. Kompensatsiyalangan stenoz biror belgilarsiz o'tadi. Ovqatning toraygan uchastki orqali qiyinlik bilan o'tishi medaning kuchaygan peristaltikasi bilan qoplanadi, ya'ni kompensatsiyalanadi. Klinik jihatdan yara kasalligining odatdagi simptomlari fonida medaning to'lib ketish sezgisi, epigastriyada ayniqsa ko'p ovqat yelgandan keyin og'irlik paydo bo'ladi. Nordon kekirish, ba'zan meda suyuqligi aralash nordon kekirish, ba'zan meda suyuqligi aralash nordon xilli qayt qilish yengillik beradi. Rentgenologik tekshiruvda meda o'lchami normal, biroq gipermotorika bariyning o'rtacha tutilib qolishi aniqlanadi. Subkompensatsiyalangan stenoz medada to'liq hissipalaqsa bo'lgan tuxum hidi keladigan yoqimsiz kekirish, sanchqisimon og'riq, qorin g'uldirashi bilan o'tadi. Qusish ko'proq bo'ladi. Bemorlar o'zlarini qusishga majbur etadilar. U yengillik beradi. Qusuq masasida undan oldin yelgan ovqat qoldiqlari bo'ladi. Bemorlarning ahvoli yomonlashadi. Holsizlanish, ozib ketish, suv elektrolit balansi buzilishlari ifodalangan. Obyektiv tekshirishda epigastriyada chayqalish shovqini qayd qilinadi. Rentgenologik nahorga medada suyuqlik, uning peristaltikasi suslashgan, toraygan pillara duodenal kanal orqali sekinlashgan evakuatsiya qayd qilinib, bariy 6-12 soatgacha tutilib qoladi. 24 soat o'tgach medada bariy bo'lmaydi. Dekompensatsiyalangan stenoz medada suyuqlik evakuatsiyasining keskin buzilishi, umumiy holatning yomonlashishi bilan o'tadi. Medada suyuqlikning turib qolishi medaning cho'zilib ketishiga, dilatatsiyasiga olib keladi. Medada bir necha litrgacha badbo'y suyuqlik to'planib qoladi. Palaqsa bo'lgan tuxum hidi keladigan kekirish paydo bo'ladi. Atayin qo'zg'atilgan qusishdan keyin bemor ahvoli vaqtinchalik yengillashadi. Biroq tez-tez qayt qilish, ko'p miqdorda suyuqlik, xloridlar, kaliy ionlari yo'qotish degidratatsiyaga, qon quyuqlashuviga, xloridlar kamayishiga, alkaloz, diurez kamayib ketishiga olib keladi. Bemorlarning umumiy ahvoli yomonlashadi, ular ozib ketadi, teri qoplamining elastikligi pasayadi, adinamiya bo'ladi. Qorin devorining turtkisimon chayqalishlarida chayqalish shovqini, medada ko'zga ko'rinadigan qisqarish aniqlanadi. Rentgenologik tekshiruvda qabul qilingan kontrast aralashmasi pastga tushadi va meda kosacha ko'rinishi oladi. Bunda medaning pastki qutbi taroqsimon chiziqdan 6-10 cm pastga tushadi. Tekshirish vaqtida suyuqlik evakuatsiyasi bo'lmaydi. Meda peristaltikasi sekinlashadi yoki bo'lmaydi. Medada bariy 24 soat va bundan ko'p vaqt tutilib qoladi. Dekompensatsiya bosqichida bemorda keskin suvsizlanish, kaxiksiya rivojlanishi mumkin. Buyrakda qon oqimi pasayadi, diurez kamayadi, nordon mahsulotlar sidik bilan chiqarilmaydi, alkaloz atsidozga o'tadi. Og'ir hollarda gastrogen titaniya rivojlanadi. Talvasa, trizm, akusher qo'li, trusso simptomi. Bunday asoratlar operatsiyadan oldingi korreksiyani qunt bilan o'tkazish, bemorlarni reanimatsion bo'limga yotqizishni taqozo etadi. Pillara duodenal stenozlarni operatsiya yo'li bilan davolash. Operatsiyaning maqsadi bir tomondan o'tkazuvchanlikni tiklash va ayni vaqtda yara kasalligini batamom tuzatib yuborish uchun shart-sharoitlar yaratishdan iborat. Hozirgi vaqtda
pilora duodenal soha stenozlarini davolashning ko'p sonli usullaridan asosan 3 turi qo'llaniladi. Birinchi, radikal operatsiyalar. Dekompensatsiyalangan stenozda meda 3dan 2 qismini rezeksiya qilish, gastroduodenanastomoz bilirod 1 yoki gastroenteranastomoz bilirod 2 usulida bajariladi. İki tomonlama tutam vagotomiyasi bilan antrumektomiya o'tkaziladi. İkinci, palliativ operatsiyalar. Medani drenajlashning har xil turlari: gastroenteranastomoz, gastroduodenanastomoz, piloroplastika. Biroq operatsiyalarning bu turlari alohida variantda juda og'ir yotgan, hozizlangan va keksa bemorlardagina qo'llanilishi mumkin. Chunki saqlanib qolgan kislota hosil qiladigan va sekretor funksiyalar peptikeralar paydo bo'lishiga olib keladi. 3-chi, a'zoni saqlab qoladigan operatsiyalar vagotomiyaning turli variantlari: tutam, selektiv, selektiv proksimal vagotomiyaning boshqa har xil variantlari bilan birga o'tkaziladigan medani drenajlovchi operatsiyalar. Bilan birga o'tkaziladigan medani drenajlovchi operatsiyalar.